Quyulmadi hech erim, ichim to'la o'kinish. 50 yoshdan oshsayam aroq, ishrat so'kinish. Shunday bezor bo'ldimki, zirillardim kesayam. Xafa bo'lmasdim agar javobimni bersayam. Oxirati ne bo'lar? Endi Alloh biladi. Naqqoshligini tashab sudxo'rlik ham qiladi. Yalinaman, yozmasiz, namoz o'qing dadasi, jon omonat, o'lim haq desam qotar ensasi. Bu odamni tek qo'ysam endi shunda o'tadi. Agar bir gap bo'lsa naq do'zaxga ketadi. Voy voy, xudo saqlasin. Qo'rqitaman do'zaxdan. Parvoy palak, bir kun gap boshladim jannatdan. Dedim, daryosida may, tubida lal durlar bor. Dadasi, jannatda 15 yoshli xurlar bor. Qomatlari kelishgan, har yerdir ko'ylaklari ko'rinib turar, shundoq boldirin iliklari. Biqinlari tasmaday, semizmas menga o'xshab. Rohat qilasiz nafis barmoqlarini ushab. Ko'zlaringiz qamashar badanining nuriga, faqat pok erkak loyiq jannatning bu xuriga. Dedi-yu erimning lovilladi yuzlari. O'sha xurni ko'rganday dedi yonib ko'zlari. O'ylabmanki jannatda meva-cheva bor xolos. Unga qanday kiradi? O'rgatib qo'y iltimos. Dedim ichishni tashab, halol hunar kasb qiling. Xulqingiz bo'lsin go'zal. Sudxo'rlikni bas qiling. Alloh deb do'st bo'lasiz. Ilm, hunar, san'atga poklik iymon bilan kiriladi jannatga. Dedi, xurdan rashq qilib, xurpaymaydimi pating? Dedim, ming bor roziman, iloyo qo'sha qaring. Tongda meni uyg'otdi, yuzi to'la nur bilan, bir qo'lida joy namoz, bir qo'lida gul bilan. Dedim, hay, nima bo'ldi? Nega tegdingiz gulimga? Dedi, ilinib ketdim jannatdagi xurimga. Alloh Alloh, qoyilman dedim ko'ksimga urib. Shu yerga ham bir gapni bo'lar ekan uqtirib, tutagan shamchiroqqa quygan kabi moyini, voy voy, shu qaysarni ham topdim nozik joyini. Boshladi yangi hayot, chizdi go'zal naqshlar, hatto chet eldan kelib sotib olar muxlislar. Yashar qalbi jismi pok, el yurtini sevadi, vaqt topib ba'zan hatto teni so'ynab keladi. Endi bizning Mavlono menga qilar nasihat. Har so'zida 100 ma'no, har ishida 100 hikmat. Undan bezor bo'lgandim. Kulsangiz ham aytaman. Bugun uni shu yoshda sevib qoldim qaytadan. Hatto o'sha qurlardan rashq qilib qoldim andak. Jannat eshigidan ham moralab tursam kerak, darvozasiga yozib qo'yaman shu she'rimni. Ey jannat xurlari, xafa qilmang erimni. Sizga loyiq qilguncha aroq xur bu kishimni yerdan terib olganman. Singan qancha tishimni, yorildi qancha kursi, qancha eshik oynaklar uchib o'tgan boshimdan, qanchalik ko'p choynaklar mehnatini men ko'rdim. Oqdi qancha ko'z yoshim, rohatini siz ko'ring. Jannatdagi kundoshim erim qayta yosharib, yoningizga kirgandam duo qilib qo'ying bir marhabo sho'rlikni ham. Siz da bir eshitgan erkak holi shu bo'lsa, nima bo'lar ekana, o'zingizni bir ko'rsa.